Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Onasin, otasin, diydorin qo'msa, yot elda yorini so'zlarin eslab, har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar, qora ko'z. Shombuloq mahallaga yangi Cobalt muborak bo'lsin. Mana shohid bo'lyapsizlar, Akmaljon akamiz musofirchilikka borib, akam bo'lasiz uyiniga ishtirok qilib, mana shu yangi mashina yutib olib, onamga sovg'a qilaman deb niyat qilgan ekanlar. Onaxon qiling, keling. Keling bu yoqqa, onajon. Mashina muborak bo'lsin. Mana oldi sotish shartnomasi. Mana bu tex pasporti. Mana bu kalitini bitta ko'taring. Muborak bo'lsin. Tabriklaymiz! Tabriklaymiz! Onajon, farzandlaringizni baxtiga sog' salomat bo'ling. Moshin yaxshi kunlarga xizmat qilsin iloyim. Hamisha ballang boshiga sog' bo'l. Rahmat, shuncha hurmat qilayotganing. Shu omadlaringga omad qo'shilsin. Mana shu o'yinga o'ynagan, o'ynatgan odamlarga ham rahmat. Ularga ham Alloh qancha ana bergan bo'lsa, xayr baraka bergan bo'lsa, iloyim ularga ham nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Rahmat. Hamma o'ynasin. Rahmat. Hamma sog' bo'lsa, hammaga yuqsin, yuqsin. Sizlarga omad tilaymiz. Xonadonga xudo xohlasa mashina topshiramiz. Mana bu birinchisi hozir, ikkinchisini jumaga olib borib beramiz xudo xohlasa. Siz nima deysiz aka? Qani siz ham gapiring qani. Nima deyman? Mana shu jiyanimiz mana mashina yutib olibdi. Omadini bersin. Rahmat sizlarga ham. Ishongan edingizmi? Ha, men birinchi men aytdim, hazillashyapsan dedim. Yo'q, tog'a dedi, yutdim dedi. Iloyim hammaga chiqsin, sizlarga ham rahmat katta. Shunday o'yinda olib borganlar. Rahmat, rahmat, rahmat. Hech qachon kam bo'lmanglar. Rahmat. Hamma sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Gapiring sizlar tog'a. Ichida baland-baland gapiring. Avvalambor assalomu alaykum. Bunday qo'y. Aytavering. Xush kelibsizlar akam xonadoniga. Mana bugun jiyanimiz Akmal musofir yurtiga yurgan ekan. Shunga niyat qilgan mashinalar chiqibdi. Shu musofir yurtiga yurganga ham Alloh taqdir qilsin. Xonadoniga sog' salomat yetib kelsin. Har bir musofirga shu niyatni tilayman. Sizga ham rahmat. Shuni tashkil qilgan odamlarga ham nima niyati bo'lsa, oilasida tinchlik, farovonlik tilayman. Sizga ham katta rahmat. Niyatlaringiz iloyim, iloyim. Rabbina atina fid dunya hasanata fil oxirati hasanata qiyin azobinar. Rahmati kalon. Rahmat, rahmat. Polkovnik qani, polkovnik, polkovnik. Bu, mayli, siz ham bitta gapiring qani. Gapiring. Men bunday qo'yaman, siz mikrofon olib gapiravering. Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Mana bugun Akmaljonning xonadonida, Xudomizning xonadonida, Bo'jamizning xonadonida bir bilan shunday xursandchilik. Bu xursandchiliklarimizni sababchisi o'zi safarda bo'lsa ham yaxshi niyatlar bilan Alloh bunga bir moshin taqdir qilgan ekan. Buni kim berdi desa, Alloh berdi deymiz. Sizlarni faqat Alloh sababchi qilib qo'yibdi. Sababchi xolos. Shunday. Sizlarni ham umrlaringga, rizqlaringga, kasb-korlaringga baraka bersin. Ishlaringga rivoj bersin. Mana shu xonadon ahliga Alloh bergan mana shu moshin xayrli, fayzli, barakotli bo'lib, to'ylarga faqat yaxshi kunlarga minishliklarini Alloh nasib qilsin. Iloyim. Iloyim. Sizlarning ham yo'llaring ochiq, safarlaring bexatar bo'lsin. Hammalariga, barcha yoshlarimizga mana shunday moshinlar nasib qilsin. La havla va la quvvata illa billahi aliyyul azim. Innalloha huvar razzoqu zul quvvatil matin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Yaxshi kunlarga minsin. Allohu akbar. Rahmat bobojon, rahmat. Salom. Mana bu o'yin haqiqatan chestni, sizga katta rahmat, o'sha xodimlaringizga ham haqqoniy ekan. Yana bir bor ukamdan ta'riflayman, beyimdan ham ta'riflayman. Sizga ham katta rahmat. Jamoangizga hamisha sog'lik, salomatlik, mana shunday xalqimizga mashinalar yetkazib beravering. Iloyim yaxshi kunlarga, to'ylarga xizmat qilsin. Sizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar. Rahmat. Rahmat. Perişan halıma var mı ikbalım? Yüzleri ay, lebleri balım. Perişan halıma var mı ikbalım? Yüzleri ay, lebleri balım. Yar bulup beni, yar bulup beni, yar bulup beni bir bari halıma. Sorasan sorab qo'y hajjoningdan, sorasan sorab qo'y hajjoningdan.